Bugungi lokatsiyamiz Farg'ona shahar Frunskiy massiv Riston choyxonasining shundoqqina yonida bo'lyapti. Ikkinchi etaj 3 xonali uydamiz. Bu uyimiz ijaraga chiqyapti. Narxi $250. Barcha jihozlari bor. Bitta yotoqxona. Yotoqxonadan chiqqanimizdan keyin to'g'rida sanuzel, stiralkasi bor ekan, hamyosi toza pokiza, aristoni ham bor ekan. Tak. Undan keyin kuxnyaga o'tamiz. Kuxnyamizda mana ko'rib turganlaringizdaqa barcha narsasi bor, xolodilnigi bor. Kuxnyadan chiqqanimizdan keyin zaldamiz. Mehmonlar uchun bemalol kutib o'tirib, mehmon kutadigan sharoiti yaxshi, televizorlari bor. Undan keyin veranda, yoz kunlarida bemalol choy ichib, ovqatlanib o'tirgan joy alohida. Zaldan keyin yana bitta spalnya, buni detskiy qilishlari mumkin yoki kattalar uchun bitta alohida joy. Uyimizning narxi $250, ikkinchi etajda 3 xonali Riston choyxonasining shundoqqina yonida. Frunskiy massiv. Kimga qiziq bo'lsa, opsioniyadagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar.